Qachongacha yeysanlar? To'ymaysanlarmi? Allohdan qo'rqmaysanlarmi? Qachongacha davom etish kerak? Eplolmaydigan bo'lsang, qo'lingdan kelmaydigan bo'lsa, boshqa kishiga topshir. O'sha sani sharofating bilan mana har doim borki bir paket dori ko'tarib yuradigan bo'ldim. Dori ichib yuraman faqat. Sizlar to'ymaysizlarmi? Sizlar oxiratdan, Xudodan qo'rqmaysizlarmi? Qachongacha borki biz qiynalishimiz kerak? Mayli, mana shu gazni, metanni bermaylar umuman bizga. Xalqqa bermaylar. Lekin oxirat bor. Ukam oxiratni unutmagin. Kafanga o'ralib, qabrga kirgan paytimizda ana undan keyin navbat menga o'xshagan qiynalgan insonlarniki kelib qolishi mumkin. Assalomu alaykum hurmatli aziz aka-uka, opa-singil, yori birodarlar, vatandoshlar, zamondoshlar, vatanimiz, konstitutsiyamiz, qonunlarimiz hamda mehnatkash va zahmatkash aziz xalqimizni fidoyilari va qonun posbonlari, jurnalist va blogerlar. Men sizlar bilan mana shu kecha kunduzda, shu daqiqa, shu soniyalarda, garchi sog'lom bo'lmasam-da, mana shu holatimda sizlar bilan didor ko'rishib turganimdan yaratgan egamga beadad behisob shukronalar aytaman. Hozirgi mana hukm surayotgan muborak Ramazon oylari barchamizga muborak bo'lsin. Ya'niki muqaddima o'rniga men sizlarga shuni bir ta'kidlab o'tmoqchimanki, men aslida o'zi kimman? Nima uchun murojaat qilyapman? Ya'niki 2025-yilning boshlanish arafasida, o'sha dekabr oylarida, qish mavsumlarida bir xalqni bir dardi bo'lgan, o'zimizning ham dardimiz bo'lgan, mana shu bir metan zapravkada kimlarnidir aybi bilan bir yuqori rezonanslarga sababchi bo'lgan inson, o'sha buyuk xalq qahramoni G'ayrat Do'stov emas, o'sha oddiygina hozir ham o'sha kambag'al, uysiz, joysiz, ko'cha-kuyda darbadar yuradigan o'sha aqlsiz Do'stov G'ayrat bo'laman. Men endi ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy yig'ilishlarda, xalq to'planadigan joylarda, qanaqadir bir katta konsert zallarida, mana shunaqangi bir ijtimoiy sohalarda bir o'zimni fikrimni, o'zimni bir erkinligimni, o'zimni bir roziyu noroziligimni bildirishim, gapirishim, ijtimoiy tarmoqlarga chiqib video murojaatlar qilishim mumkin emas edi, taqiq qo'yilgan edi. Ya'niki kim tomonidan? Hech kim tomonidan. Albatta o'sha o'zim tomonimdan. O'zimni shunaqangi bir provokatorlik bir intilishim bormi? Xalqda qanaqadir bir qo'zg'alishiga sababchi bo'ladigan insonmanmi? Bir vatan xoinimanmi? Bir vatanni sotadigan insonmanmi? Mana shunaqangi bir agressiv holatda yuradigan insonmanmi? Hech qanaqangi kamchiligim yo'q, lekin o'zimni o'zim fitna qo'zg'atishga bir moyilligim bormi bilmayman. Shunaqangi narsalarni hisobga olib, ya'niki shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqib bir murojaat qilishimni o'zimga o'zim taqiqlab qo'ygan edim. Mana bugungi kunga yana men majbur bo'layapmanki, shu o'zimni taqiqimni o'zim qaytib borib yetishga, bir murojaat qilishga. Ya'niki endi mana muborak Ramazon oyida bir diniy tomondan bir gap borki, Ramazon oyida barcha shaytonlar bog'lanadi. Bir xayr, barakot oyi, insonlar bir-biriga bir yaxshilik qiladigan oy deb hisoblanadi. Lekin bizda, mana jamoatchilikda, bizda xalq orasida endi bir ikkita bir holatlar borki, bir ikkita emas, ancha-muncha holatlar borki, ya'niki endi mana shu ijtimoiy sohalar bo'yicha bir xalqda dardi bo'lgan, endi kelinki mana shu gaz, svet, kommunal to'lovlari, kamera, radarlar yoki mana bank, kredit, odamlarni, fuqarolarni bir uy olishi, uy masalalari, yer masalalari bo'yicha bir umr qo'shaloq Ramazonlar kelsa ham bizga shaytonlar uxlamaskan, shayton tark etmaskan. Endi hozir nima demoqchiman? Mana o'tgan yili gaz sohasida mana shunaqangi bir energetik bo'hron, bir xalqni norozigarchiligi yoki mana o'zimizni norozigarchiligimiz kelib chiqishini sababi asosiy mana shu o'zini sohasini vakillari, mana shu gaz bilan bog'liq bo'lgan holatdagi rahbarlar, mas'ul insonlar,
o'zini balki loqaydligi tufayli, ya'ni mana prezidentimiz juda katta tashabbuslar qilib beryaptilar. Katta pul mablag'lar ajratilyapti, lekin necha yildirki bizga mana shu energetik muammo, mana shu gaz muammosi hech hal bo'lmadi. Endi mana hozirgi murojaatim shuki, energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudovga. Endi men birinchi Jo'rabek Mirzamahmudov deb men ismlarini bir hurmat bilan so'zlab murojaat qilishga men majbur emasman. Oddiygina shu o'zimizga o'xshab Mirzamahmudov Jo'rabek deb murojaat qilmoqchiman. Mirzamahmudov Jo'rabek, ya'niki mana adashmasam agar mendan bir 4-5 yosh kichkinasan ukam. Senga bir insoniylik sifatiga senga bir murojaat qilyapman, gapiryapman. Sen ham, men ham bundoq olib qaraganga Allohning bandasi biza. Senga berilgan lavozim, senga berilgan imkoniyat esingdan chiqmasin ukam. Bu vaqtinchalik. Ha? Ayni mana seni aybing deb, seni ishing yuzasidan bilasanmi? Men qariyb majruh bo'lib qoldim. Men 4-5 ta dard orttirib oldim. Sen o'tgan yili o'sha meni sudimdan oldinroqmi, keyinroqmi bilmayman, xalqqa chiqib va'da berganding ukam. Xalqni mana shunaqangi sarson bo'lishiga, shunaqangi turnaqador bo'lib turishiga, mana shunaqangi bir norozichiligiga biz sababchimiz. Kelasi yilga va'da berib aytaman, hamma o'zimizning sohamiz bo'yicha biz rejalarni tuzib olganmiz. Xudo xolasa kelasi yilga bunaqangi holat umuman bo'lmaydi. Xudo xolasa kelasi yilga hech kim norozi bo'lmaydi. Agar mana shunaqangi holatlar bo'ladigan bo'lsa, shu xalqni shunaqangi sarson bo'lishiga biz sababchi bo'ladigan bo'lsak, yana mana shunaqangi holatlar takrorlanadigan bo'lsa, biz bunaqangi mavqelarda, bunaqangi lavozimlarda o'tirishga nafaqat meni o'zim, balki atrofimizdagi ancha-muncha vakillar biz bu ishga, bu lavozimga noloyiqmiz. Biz o'z ixtiyorimiz bilan arizamizni yozib topshiramiz degan eding ukam. Sen meni sansiraganimga balki xafa bo'lmagin. Men seni hurmat qilishga majbur emasman. Bu meni shaxsiy fikrim. Seni boshqalar hurmat qiladimi, qilmaydimi? Unga meni ishim yo'q. Lekin meni shaxsiy fikrim, seni mana shuncha hurmat qilmayman. Lekin to'g'ri, men hozir endi qonun bor. Bu dunyoning o'ziga yarasha qoidalari bor. Sen ustingdan ariza qila olmayman. Chunki nimaga? Sen kuch qudrat egasisan. Senga pul katta. Seni xabarim bor. Ota-bobolaring ham puldor insonlar bo'lib o'tishgan. Seni endi lavozimli insonlar bo'lib o'tishgan. O'sha uchun seni men bu dunyoga hech narsa qila olmayman. Ustingdan ariza yozsam ham, yo qanaqandir bir qonuniy chora ko'rishini so'rasam ham baribir bo'lmaydi u. Qonun oddiy kambag'al xalq mana bizga o'xshaganlarga ishlaydi. Senga o'xshaganga ukam ishlamaydi. O'sha uchun sen mendan xafa bo'lmagin. Sen faqat bir narsadan qo'rqqin ukam. Bu dunyo o'tkinchi, erta bir kuni lavozimdan ham ketasan. O'sha amal kursingdan ham tushasan. Sen bitta narsadan qo'rqqin. Erta bir kuni mana ikkalamiz kiyimimizni yechib, kafanga o'ralgan paytimizda, sendan ko'ra mening mavqeyim ancha baland bo'lib qolishi mumkin. Sen ana o'sha tomonlarini ham borki hisobga olgin ukam. Eplolmaydigan bo'lsang, qo'lingdan kelmaydigan bo'lsa, boshqa kishiga topshir. Shu o'lgir lavozimni topshir. Mana sendan boshqa ham yana qancha iqtidorli yoshlar bor. Miyasi kompyuter yoshlar bor. Qanaqangi o'zini bir sohasi bo'ladigan bo'lsa, shuni bir ipidan ignasigacha mukammal ishini olib boradigan kadrlar bor. Ber shularga borki topshir. Seni ham bir kuni o'sha yoshligingda ona tuqqandir, tug'ilgan paytingda otang chukingni ko'rib xursand bo'lganidan el xalqqa osh bergan, to'y qilib bergan, qo'y so'ygan. Labzing bormi seni o'zi? Mana shu yilda, mana shu 2026-yilda ham, mana shu kasal holatimda seni aybing deb men 5-6 ta kasallik, dard orttirib oldim. Mana shu yil ham qishi bo'yi mana shu kechasi tunda
ana shu o'z sotib oladigan pulimga xuddiki bir o'g'riga o'xshab yopilgan beton zapravkalarga ochrat, avtobuslar zapravka qiladigan joydan borib, yalinib, yolvorib yoki mana o'zimni bir g'ayrat do'stib, o'sha do'stib g'ayratmi bo'lib tanilganim uchun sekingina kirib o'g'irlik qilib, gaz quyib chiqib, o'zimni pulimga o'zim o'g'irlik qilib, kechasi yarim tunga borib, soat 3-4 ga borib turib, gaz olib chiqib tirikchiligimni qilaman. Va baraka topgur inson. Azgina borku, azgina sizlar ham borku qo'rqlaring. Mana hozir 2026-yilni 6-mart sanasi. Tungi soat mana 3 bo'ldi. Hozir men ko'rsataman senga uka. Mana shuni ham mana ko'rsataman. Mana soat 3 dan agar ko'rinadigan bo'lsa 3 dan 30 daqiqa o'tdi. Ha? 30 daqiqa o'tdi. Mana shu holatda, mana hozir endi men yana bitta manzarani ko'rsataman senga uka. Ha? Shu qanaqangi seni bir vijdoning qabul qiladimi? Bir vazir sifatida yo bir inson sifatida. Mana shu bolalar ham, mana shu turgan bolalar hozir. Tak, qani hozir men senga buni fanarini olib ko'rsatmoqchi edim-da. Hozir buni fanari qani? Mana soat 3 dan 30 daqiqa o'tgan paytda mana men bolalarim bilan mana Sarsoni sargardonman ko'chaga. Gazni kutayapman. Gaz ochratini kutayapman. Ha? Bu mana shu bolalar, axir mana shu vatanning kelajagi emasmi? Bularda nima ayb? Nima uchun endi senga o'xshagan insonlarni aybi bilan bizga o'xshagan oddiy kambag'al xalq sarson bo'lishimiz kerak? Ya qachongacha? Ha? Sen o'sha amaldorlar, korrupsionerlar, qanaqadir qo'shtirnoq ichidagi borki kalamushlar, ha? Bizni qiynaysanlar. Oddiy xalqni nima aybi bor? Nima gunohi bor? Ha? Endi men senga hozir yana bitta narsani ko'rsataman. Mana tashqarida beton zapravka. Mana o'sha beton zapravka. Mana bu yog'i narigi Qo'yli bozor tomonga qarab o'tib ketgan. Bu yog'i mana ketgan, cho'zilib. U tomondan borib mana kirish eshigi yopiq o'shanda ham. Narigi chiqish eshigidan mashinalar ochratga turib, hammasi zapravka qilyapti. Endi mana shu holatda meni ochratim soat 3 dan 30 minut o'tyapti hozir. Qachon keladi meni ochratim? Mayliki endi, mayli bu holatni endi mana hozir sal 1-2 marotaba shunaqa bo'lishi mumkin deb hisoblaymiz-da, ha? Lekin mana qishi bilan shunaqa holat bo'lib o'tdi. Mayli bugun ham borki o'tib ketar. Bugun ham shunaqa ochratga turilayotgan bo'lsa, yana 1-2 kun bo'lar shunaqa holat. Lekin biz mana shu holatdan chiqishimiz uchun ha? Nima qilishimiz kerak? Biron bir vazir sifatida sen ham shu narsani o'ylaysanmi, uka? Bir taklif kiritsang, yo o'zingni bir o'sha qo'l ostidagilaring bilan bir reja, bir dasturlaringni borki tutsalaring, yoki o'zlaringni bir miyalaring, aqllaring yetmasa, yo bir chetdan bir qanaqadir mutaxassislarini borki yo'naltirsalaring, mana prezidentimiz qancha harakatda, qancha pul mablag' ajratadi. Mana shu energetika sohasi bo'ladimi, boshqa ijtimoiy sohalar bo'ladimi, hammasi bo'yicha borku prezident axir budjetdan pul ajratib beradi-ku. Ukam, sen mana shu bilan sen va'da berding. Vodiy tomonda, adashmasam shu vodiy tomonning o'zida gaz zapravka qiladigan, zaxira qiladigan konteynerlar o'rnatildi. O'shalar ishga tushadi. Prezidentga bergan bayonotingni hammasini eshitdik. Gazdan muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa ishga tushadi deding. Birortasini ishga tushganini lekin ko'rmadik. Men mana shu kasalligim tufayli, o'zimni bir sog'lig'im yo'qligi tufayli men mana shu vodiy tomonga, voha tomonga yo'l kira taksi qilib o'sha tabibga, doktorga ko'rinishga borib keldim. O'sha borib kelganimning o'ziga, yo'l kiramning o'ziga baraka topgur. Bir 2 milliondan ziyod pulim ketdi. Men kuniga o'zi mana Damas'ni arenda haydab 150 ming, 200 ming pul topadigan bo'lsam, bu mashinani o'zi bilan uzoq yo'lga bora olmaydigan bo'lsam, o'sha yo'l kirani o'ziga qancha pulim ketib qoldi. Men oddiy
kambag'al xalqni ichiga yuraman-da men. Mana Damas mashinam bilan tirikchilik qilaman-da. Ha, mana bu Qo'yliq, Vodnik yoki bo'lmasa mana Bektemir Ro'di, O'rta Saroy, shu tomonlarga mashinam bilan endi bir tirikchilik qilib odam toshib qatnayman. Shu yerlarga, ming so'm pul odamlarga borki ziyodroq aytsang, voy dod devoradi, insofing bormi devoradi. O'sha nima uchun ming so'mni ustidan talashamiz? Chunki o'sha yo'qda, bizga borki bir qiyinchilikda. Menga o'xshagan ham xalq ko'pda. Kelingki, hozir mana shu xalqni ozgina bir bekor qolgan bir toifasi, bir qatlami bor bo'ladigan bo'lsa, nima bilan shug'ullanadi? Hech bir ish qilolmaydigani taksi, mana shu kirakashlik bilan shug'ullanib, shundan 3-4 so'm pul orttirib, uyiga bola chaqasiga bir ikkita non ko'tarib kiradi. Endi bu gaz sohasi bo'yicha gazdan borib turib gaz ololmasa, qimmatiga borki benzinni olsa, u bilan bir benzin bilan birini ikki qila olmasa, yoki kelinki mana gaz olaman deb keladigan bo'lsa borki kechasi tuni bilan ochiratga tursa, bu hech bir mantiqqa to'g'ri kelmaydi-ku bu narsa. Bu qachon bir barham topadi? Bu muammolardan borki qachon bir qutulamiz? Men bola chaqamni, bolalarimni mana shu holatda olib yurib qanday inson bo'ladi bular? Kelajakda borki qanaqa qilib bulardan bir buyuk kelajak, buyuk vatanparvar insonlar chiqishi mumkin? Ey inson, baraka topkur. Men shu bolalarimni bitta yasli bog'chaga qo'ya olmayapman. Orttirib qo'ya olmayapman shu narsani. Kvartiraga to'layman, mashinani arendasiga to'layman. Jo'rabekjon ukam, o'sha sani sharofating bilan mana har doim borki bir paket dori ko'tarib yuradigan bo'ldim. Dori ichib yuraman faqat. Ko'chadan ovqat sotib olib yemayman. Uyimdan tuxum kartoshka qovurib, buxonka non olib, tovoqqa sovib olib, mashinamning ichiga olib yuraman. Bola chaqam bilan yeyman. Sen ukam hozir mana soat 3:30 bo'layapti, sen uyga xotin bola chaqang bilan maza qilib yotibsan. Axir bizda nima ayib? Mayli, boyaga aytganimdek bu kunlar o'tib ketar. Hademay, mana bu yog'i bahorga chiqib ketamiz. Mayli, iloyim o'sha kursingga yopishib qolgin oxirigacha ukam. Lekin kelasi yilga balki bor bo'lsam, tirik yursam, qamalib ketmasam, o'lib ketmasam, balki shu yorug' kunlarni ko'rarman. Kelasi yilga mana shu narsani borki bir dasturga kiritib, shuni harakatini qilib, shu inqirozni oldini olish mumkin-ku. Mana qo'shni Qozog'iston, Qirg'izistonlarga gaz, benzin, ana Tojikistonga, Turkmanistonga umuman bemalol-ku, suv tekin narxga bo'yatibdi-ku. Mayli, mana shu gazni, metanni bermaylar umuman bizga. Xalqqa bermaylar. Ya'niki xalqqa deganim mana shu oddiy haydovchilarga, metan zapravkalarga bermaylar. Mana uylarni isitishga o'sha xalqqa beringlar. Zapravkalarni, metanni hammasini yopib, benzinni arzonroq qilib qo'yinglar. Nima uchun shu narsani ilojisi yo'qmi? O'zbekiston qaloq qashshoq davlat emas-ku. Men o'sha statistika ma'lumotlariga ham juda qiziqadigan odamman. Bejizdan bejiz O'zbekistonni O'rta Osiyoni gavhari demaydi. O'sha O'rta Osiyo davlatlari ichida bilaman, eng boy mamlakat hisoblanadi. Axir, ey hurmatli mansabdorlar, amal kursiga o'tirganlar. Sizlar ham borku, to'yinglar. Sizlar to'ymaysizlarmi? Sizlar oxiratdan, Xudodan qo'rqmaysizlarmi? Qachongacha borki biz qiynalishimiz kerak? Iminni men qachongacha qiynalishim kerak? Qachongacha borki korrupsionerlar, mansabdorlar qachongacha yeysanlar? To'ymaysanlarmi? Allohdan qo'rqmaysanlarmi? Qachongacha davom etish kerak? O'zbekistonda korrupsiya, monopoliya, nepotizm bor ekan. Biz 100 yildan keyin ham rivojlanmaymiz. Rivojlanamiz. Ozgina qimirlab qo'yamiz. Mana pedofilizm to'g'risida, ya'niki o'sha pedofillar to'g'risida bir qonun qaror qabul qilinibdi. Rahmat.
umrbod qamoq jazosi beriladigan bo'pti. Nima uchun korrupsionerlarga shunaqangi umrbod qamoq jazosi qo'ymaysizlar? Nima uchun mana shu xalqning pulini, xalqning haqqini, budjetning pulini talon-taroj qiladiganlarga nisbatan, korrupsiyaga nisbatan qonun qaror qabul qilmaysizlar? Nima sababdan? Hey, biz bilasizlarmi? Biz 3 ta toifaga bo'linib qolyapmiz. Ha? O'zbekistonda mana bir men fikrim, meni anglashim bo'yicha bir 20% odam zo'r bitkom yashayapti. 30% odam o'rta hol, tadbirkor, mana shu o'zigini qo'liga bir ishlab chiqarishi bor, o'zini kunini ko'rib yuradigan insonlar bo'lyapti. 50% bo'ldimi? 50% odam gap to'g'risini aytish kerak. Meni taxminimcha-da, yo 40 yo 50% odam, balki 30% dir mayli. Qiyin holatda yashayapmiz. Buni tan olish kerak. Biz qiyin holatda yashayapmiz. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun yana o'sha gapim. Korrupsiya, monopoliya, nepotizmga nuqta qo'yish kerak. Ta'limga e'tibor berish kerak. Yoshlarga ta'lim sohasi bo'yicha yangi dasturlarni kiritish kerak. Mana dunyoning rivojlangan mamlakatlarida o'sha yosh o'qiydigan o'quvchilar hali o'sha 5-sinfligidan boshlab, ya'niki mana qonunlar, konstitutsiya, jinoyat protsessual kodeksi, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslar, oila to'g'risidagi kodekslar hammasi birin-birin etap o'qitilib borar ekan. Bola 8-sinfda, 9-sinfda tugatgan paytga hamma haq huquqini biladigan yurist bo'lib chiqar ekan. O'sha o'zi bilan billa o'qib chiqqan o'sha sinfdoshi yuqori lavozimlarga o'tirgan paytda ham korrupsiyaga yo'l qo'ymas ekan. Birovning haqidan qo'rqar ekan. Budjetning puliga, xalqning puliga tegmas ekan. Chunki nimaga? Chunki yoshligidan haromdan hazar qilishni o'rgatib kelishar ekan. Nima uchun bizda shunaqa narsalar bo'lmaydi? Nima uchun Qobil Do'stovga o'xshagan insonlarni qamoqxonalarga, hibsxonalarga saqlaysizlar? Axir o'shanaqangi insonlarni, shunga o'xshaydigan insonlarni qo'llab-quvvatlash kerak emasmi? Nima uchun ayrim birikda chalasavod saroy mullalari chiqib olib, oddiy mana bloger, jurnalistlarni hammasini provokatorga, xalq xoiniga, vatan xoiniga chiqarishyapti. Ularni nazorat qiladigan organlar yo'qmi? Davlat xavfsizlik xizmati, ha? Bizda juda mahkam. Bittasi quloqini ozgina qimirlatsin, oborib turib o'zlari qanaqangi chora ko'rayotgan bo'lsa, o'zlari bilishadi. Lekin hozir shu kecha kunduzda bittasi chiqib olgan. Xalqni 2 ga 3 ga bo'layapti. Nega ularga bir chora ko'radiganlar borki, yo'qmi? Bor albatta. Endi mayli, kechirasizlar. Men qanaqadir bir emulsiyaga berilib, qanaqadir bir ko'nglinglarga ozor bergan bo'lsam, lekin haqiqat tuqqaningga yoqmaydi degandek, bilmadim endi. Bu gaplarimdan so'ng ertasi kuni mana erta Xudo xolasa tong yotsa, meni yana tabriklash uchun ichki ishlarga chaqirishsa kerak. O'zi menga aytilgan, jim yur, aralashma, gapirma. Hurmatli Ichki ishlar vaziri Aziz Toshpo'latov, hurmatli O'zbekiston bosh prokurori Nig'matulla Yo'ldashev, Prezident administratsiyasi rahbari Saida Mirziyoyeva, Botir Tursunov, hurmatli insonlar, sizlardan men so'rayman, ayniqsa Aziz Toshpo'latovdan, Nig'matulla Yo'ldashevdan. Men hech qanaqangi bir provokator emasman, yoki bir qo'zg'olonchi emasman, yoki xalqni nimadir qanaqadir bitta narsa tomonlarga tortadigan inson emasman, yoki bir vatan xoini emasman. Men vatan xoini emasman, yoki qanaqadir bir narkobaron emasman. Yo narkotika bilan shug'ullanmayman.
Menga har xil tuhmat, bo'xtonlar qilib, men oldindan ogohlantirilganman. Meni yana olib borib turib qamashga harakat qilishadi. Qanaqadir insonlar meni o'sha xavfsizligimni ta'minlab berishga sizdan bir yordam so'rayman. Davlinam chiqdi shekilli. Mayli, hurmatli insonlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarga didorlashaylik. Jo'rabek Mirza Mahmudovdan men so'ragan bo'lardim. Kelasi yilda mana shunaqangi xatolar imkon qadar takrorlanmasligiga, hech bo'lmasa mayli, gazni o'sha bir qishda bizga o'zi bir tuzuq qish bo'lmaydi-ku. Ha, unaqangi qattiq, dahshat sovuqli qishlar bo'lmaydi-ku. Birdaniga bizni o'sha sentralni quvurlarimiz balki muzlab qoladi. Shunaqangi balki muammolar chiqadi. Nima uchun balki shuncha qattiq sovuq bo'ladigan mana Rossiya mamlakatlari Sibirda, o'sha Magadanga, o'sha kelinki haligi Irkutskka deydimi? Sovuq Kamchatka tomonlardan nima uchun quvurlar muzlab qolmaydi? Bizga kelganda balki muzlab qolaveradi. Buni hammasiga sabab yana o'sha aytganim. Monopoliya, korrupsiya, nepotizm. Mayli o'sha gazni xalqqa berib, o'rniga benzinni arzonroq qilib qo'yinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Jo'rabekjon, ukam, senga endi qattiqroq gapirgan bo'lsam, kechirasanmi, kechirmaysanmi? O'zing bilasan. Mumkin. Xuddi mana avvalgidek meni majburlab kechirim so'rattirishinglar borki mumkin. Lekin oxirat bor. Ukam, oxiratni unutmagin. O'sha kafanga o'ralib qabrga kirgan paytimizda ana undan keyin navbat menga o'xshagan qiynalgan insonlarniki kelib qolishi mumkin. Ana o'sha davrdan qo'rqib yashagin ukam. Bu gap bitta faqat senga tegishli emas. O'sha bizni boshimizga turgan barchaga tegishli. Xullas, prezidentdan boru, prezidentdan birontaylar qo'rqmay qoldinglar. Meni nazarimda shunaqa. Yana ham bilmayman. Bechora prezidentimiz qancha jon kuydiradi-da. Chetil yuradi. Endi men kuzataman ko'p. Mana shu siyosiy sahnalarni ham ko'p kuzataman. Prezident endi jon uzadi. Yon atrofidagilar sizlar qo'llab-quvvatlamasanglar, qanaqasiga borki bir o'zgarish bo'ladi. Beriladigan ma'lumotlar ko'pi yolg'on ma'lumotlar, bo'rttirib olib kiriladi. Bechora prezident ham qaysi bitta narsaga yarasin, qaysi bittasiga qarasin. O'shaning uchun men bu gaplarim bilan nima demoqchiman? Xalqqa bir qo'zg'aling. Qanaqadir bir norozichilik aksiyalarini o'tkazing. Hokimiyat to'ntarishiga uriling. Ko'cha-ko'yda chiqib har xil qo'zg'olonlar uyushtiring demoqchi emasman. Yo'q. Ma'naviyatni ishlatishimiz kerak. Qonunni yaxshi o'rganishimiz kerak. Men mana shu konstitutsiya kitobini men juda ko'p o'qiyapman. Pashti yarmini yodlab qo'ydim desam ham borki bo'ladi. Bu yerda har bitta moddaga ko'rsatilgan, u yerga bayon qilingan sifrlar, u yerga yozilgan narsalar, u yerga yozilgan qonun qoidalar bu dunyoni bir jannati yozilganda, o'sha qonunlarga amal qiladigan bo'lsak, o'sha qonunlarni tatbiq qilinishiga, ommaga ishlatilishiga, hammaga barobar ishlatiladigan bo'lsa, biz qiynalmay yashaymiz. Lekin faqat ayrim qo'shtirnoq ichidagi o'sha to'ymas ochofatlar, o'sha haqiqiy xalqni, vatanni xoinlari chetga qarab tortgandan keyin qo'sha uylarni, qo'sha imoratlarni chet davlatlardan
villalar, dachalar sotib olib, milliard dollarlarni olib borib chiqqandan keyin qanaqa qilib rivojlanamiz? O'sha narsalarni ham na o'zi yeb oladi, na xalqqa beradi. O'ziga ham nasib qilmaydi bir kuni. Qolib ketadi hammasi. Mana birinchi prezidentimiz Islom Karimovni kimlardir yomon deydi, kimlardir diktator deydi, kimlardir xoin deydi. Endi u chetdagi bir g'alamuslarni, o'sha vatan xoinlarini gapi so'zi deb bilaman. Lekin mana shu kunlarga, mana shunaqangi hayotga yetib kelishimizga ham rahmatli shu Islom Karimov bobomizni juda katta hissalari bor. Bu kishini shogirdlari Shavkat Mirziyoyev ham yaxshi olib boryaptilar. Ko'p imkoniyatni qilyaptilar. Lekin biz xalq birlashib qo'llab-quvvatlamayapmiz-da. Xalq birlashgani bilan o'sha asosiy turgan, rechak qo'lida turgan insonlarga ozgina Alloh insofni bermasa, prezident ham hech narsa qila olmayaptilar-da. Men birinchi prezidentimizni ham, ikkinchi prezidentimizni ham siyosatlarini qo'llab-quvvatlayman. Lekin ochiq narsani aytish kerak. Gulnora Karimovani xalqning pulidan, xalqning haqqini, meni haqqimmi, bola chaqammi? O'sha biz kambag'al qatlammi? Haqqini o'g'irlab, chet el banklariga olib borib turib bosganini, bularni hisobotini, bularni o'g'irlagan pullarini, sifrlarini eshitib, meni miyam ishlamay qolyapti, tomim ketib qolyapti. Bir kishi ham shuncha pul ham o'g'irlaydimi? Axir ozgina iymon insof bo'lish kerak-ku. Hurmatli rahbarlar, hurmatli o'sha bizni tepamizda o'tirganlar, Xudodan ozgina qo'rqinglar. Qiyomat yaqin, hademay bu hayot tugaydi. Ko'z ochib yumguningizcha o'sha lavozimni ham topshirasiz. Inshaalloh qabrga kiramiz hammamiz. Ana o'sha qabrga kirgan holatimizdan borki, qo'rqinglar sizlar ham ozgina. Kafanga kirgandan keyin biz qiynalayotgan qatlammi? Mavqeyimiz sizlardan ancha baland bo'lib ketishidan sizlar ozgina qo'rqinglar. Soat 4 bo'lyapti. Men hali bolalarim bilan zapravkani oldidaman. Mayli, buni qanaqadir bir PR uchun yo qanaqadir bir yana bir xalqdan pul yig'ib olish uchun men bu narsani qilayotganim yo'q. Ha, o'sha pul to'g'risida gapirayotgan bo'lsam, buni ham hali aytaman. Hali bir ikkitasi bilan borki, bir ochiq oydin o'sha O'zbekiston televideniyasiga borib turib intervyu beradigan holatlarim bor. Men ismini aytmayman hozir. Bir ikkita o'sha xalq xoinlari, xalq dushmani, o'sha bir ikkita kalamullalar meni ana Sirojiddin media bilan shunga o'xshagan insonlar bilan borki til biriktirib, xalqni dardini 110 millionga sotgan vatan xoini debdi. Vatan xoini aslida sensan. Bizga o'xshaganlardan vatan xoini chiqmaydi. Xudo ko'rsatmasin, mana shu vatanga bir narsa bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir bir g'alamuslar ko'z olaytirib bizga qarab, u kunlarni Xudo ko'rsatmasin. Bir urush, bir mana shunaqangi tahlika boshlanadigan bo'lsa, birinchilardan bo'lib birinchi safga bizga o'xshaydigan insonlar turadi. Ko'ksini qalqon qilib bizga o'xshaydigan insonlar turadi. Senga o'xshaydigan vatan xoinlari xalqni bir-biriga gijgijlatib, provokatsiya uyushtirib, xalqni ikkiga uchga bo'lib o'rayotganlar senga o'xshaydigan insonlar bo'ladi. Men o'sha 110 million pulni men bir so'mini yeganim yo'q. Men o'sha payt ham aytganman. Buni hisobini beraman deganman. Menga Abdurahmon Tashanov, Ilyos Safarovlar meni oldimga olib borishganda men olmaganman. Lekin meni qo'limga majbur berib ketishgan shu pulni. Mayli, davolanib chiqqaningizdan keyin o'sha o'zingiz mo'ljal qilgan bir yaxshi savobli ishga ishlatasiz deyishgandi. Buni planlarini chizgandik biz. Ana o'sha pul men hisobini beraman degan edim o'sha balansaga yotgan paytimda. Shu pul hozir ham bitta joyda borki turibdi. Men ana o'sha pulni, yana o'sha Xudo xolasa ijtimoiy tarmoqlar orqali iminni o'sha Ilyos Safarov, Abdurahmon Tashanovlarning qo'liga men topshiraman. U pullar borki, sen hech xavfsirab
uyqung kelmay yotmasin. Menga kerak emas. Men pul ham so'ramaganman, hech qanaqangi tarta raqam ham qo'ymaganman. Men Allohga shukr. Cho'ntagim bo'sh bo'lsa ham qalbim to'la, qalbim to'q odamman. Bola chaqam, o'zim rizqimni Alloh beradi bir joydan. Ochimdan o'lib qolmayman. Lekin senga o'xshagan provokatorlarga hali Xudo xolasa, Xudo ko'rsatadi. Hozir ismingni, nomingni aytmayman. Hali vaqt kelgan paytda hammasini aytaman. Xudo xolasa, tirik yuradigan bo'lsak. Hurmatli o'rtoqlar, hurmatli vatandoshlar. Meni kechirasizlar. Men albatta o'sha qanaqadir bir ortiqcha bir jahl ustiga bir oshiqcha gaplar gapirgan bo'lsam, xalqdan, prezidentimdan uzr so'rayman. Lekin provokator, qo'zg'olonchi, xalqni ikkiga bo'ladigan qanaqadir bir mansabparast, korrupsioner, monopolistlardan uzr so'ramayman hech qachon. Nima deyman? Endi hozirgi so'nggi gapim, barchangiz sog' salomat bo'ling, yaxshi kunlarga diydorlashaylik. Ramazon oylari barchamizga muborak bo'lsin. Barchamizni xonadonlarimizga yaxshi kun, fayz fitrat bo'lsin. Mana shu bizni bola chaqalarimizga ham tinchlik, boshpana nasib qilsin. Xudo xolasa bu kunlar ham o'tib ketar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarga ko'rishguncha barchangiz bilan xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.